Asarlarda keltirilardi bir farzand cehennemga kiradigan bo'ldi. Alloh taolo uni cehennemga olib kelinglar deb hukm qildi. Hali farzand dot deb turib oldi. Men kirmayman dedi. Otam kirmaguncha kirmayman dedi. Chunki meni mana shu ahvolga tushishimga otam sabab bo'lgan. Avval otam kirsin, keyin men kiraman dedi. Benamozida namoz o'qi demagan. Gunoh ma'siyat qilgan. Qaytarmagan. Yoshligidan ta'lim tarbiya bermagan. Bolasini shunday bo'lishligiga ablah bo'lishiga kim sabab bo'lgan? Ota sabab bo'lgan. Akalar bu so'zni eshitib qo'yish oson. Lekin bir fikr qilib ko'ringda. Yo'qmi bolalaringiz ichida sizni jahannamga tortib qo'yadiganlar? Agar bo'lsa, Alloh saqlasin, isloq qilsin. Kim buni shunaqa qilib qo'ydi? Zamon yomon bo'lib ketdi. O'zi hozir yoshlar. O'sha zamon, o'sha zamon. Ota-onalar beparvo bo'lganligi uchun shunaqa bo'lib qoldi. Maktab tarbiya qilsin deb qo'yadi.